Bitta savol beraman, bizga ilm bo'lib qolishlik uchun. Shunday aytib ketsam ham bo'ladi, unda esinglardan chiqib qoladi. Xo'p, Rasulullohni to'rtta qizlari bo'lgan, to'g'rimi? 11 ta ayollari bo'lgan, nikohlangan. 11 ta. Nima uchun? Xadicha onamiz, mana Fatima onamizni onalari Xadicha onamiz, Rasululloh yaxshi ko'rgan ayollari Oysha radhiyallohu anha onamiz. Shuncha onalarimiz turib, nimaga faqat Fatima onamizga jannat ayollarining sayyidasi maqomi berilgan? Qolgan ayollarga emas. Sabrda. Yo'q. Sabr. Yo'q. A? Sabrli bo'lgani uchun. Yo'q, sabr. Fatima onamiz Rasululloh qizlar esinglardan chiqarmanglar, ayollar emas. Yo'q. Topolmadinglar? Мороженое qarz bo'ldinglar. Esinglarda qolsin. Fatima onamizga sovchi keladi. Shuning uchun u joyda qisqa qilib aytib ketdi. Sovchi kelganda Fatima onamiz so'raydi, "Dadajon, mahriga nima bor ekan?" desa, payg'ambar alayhissalom aytadiki, mahriga 180 tillo berdi. 90 tillaga sizga mahrga ajratdik, 90 tillaga dasturxon yozadigan bo'ldi. Mahriga rozi emasman deydi. Shu payt Jabroil alayhissalom tushadi, "Yo Allohning rasuli, Fatimani mahri uchun Alloh jannatni beryapti" desa, Fatima onamiz nima deydi? Rozi emasman. Rasululloh aytadi, "Ey qizim, sizga jannat beryapti Robbim. Sizga jannatni to'laligicha hadya qilayotgan bo'lsa, boshqa undan ortiq sovg'a yo'q" desa, "Dadajon, Aliga mahriga rozi bo'lishligim uchun Jabroilga ayting. Sizni la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh degan ummatingizni oxirgisi qiyomat kuni jannatga kirmas ekan, mahriga rozi emasman." Ya'ni siz bilan bizni jannatga kirishligimizni mahriga so'rab olgan. Siz bilan bizni jannatga kirishligimiz. Shuning uchun Rasul aytadiki, qizim, bu so'ragan tilagingiz bilan siz jannat ayollariga sayyida bo'ldingiz. Jannat ayollarining sayyidasi bo'ldingiz deydi. Shuning uchun Fatima radhiyallohu anha onamiz, Xadija onamiz ham emas, Oysha onamiz ham emas, boshqa onalarimiz ham, aynan Fatima onamiz jannat ayollarining sayyidasi, sayyidasi degani eng kattasi degan maqomga sazovor bo'lgan. Ya'ni tirikligida o'zidan keyin 1,5 ming yildan keyin dunyoga keladigan siz bilan bizga o'xshagan gunohkor, o'zini payg'ambarini tanimaydigan ummat uchun mahri uchun shafoat so'ragan. Hozir o'zimizni qizlarimiz masalan ana shu vakolat bo'lganda nima so'rar? Faqat dunyo so'rar. Bir duoing ijobat bo'ladi, ana shu duoingni qilgin, mahriga shu o'tadi desa nima deydi? Boy bo'lib ketaylik. Birontasi qo'pol qilib aytganda onam umri uzoq bo'lsin deb qo'ymaydi. Ana shu payt ona esga kelmaydi. Lekin Rasulullohning qizlari bo'lib turib siz bilan biz jannatimizni so'ragan. Bu u zotlarni qanday siz bilan bizga muhabbatli ekanligi hujjat bo'ladi. Endi ularning muhabbatiga biz ularni yaxshiroq tanib, muhabbat bilan javob qaytarishimiz kerak.